elektrolitik dissotsiyalanishi 37 yettinchi test o'zbekcha to'plamda 36 oltinchi test ruscha to'plamda titri 100 milliram taqsim santimetr kub bo'lgan temir uch sulfat eritmasidagi temir ionlarning konsentratsiyasini hisoblang alfa bir ya'ni yuz foiz titr eritmada erigan modda og'irligining eritma hajmiga nisbati ya'ni yuz milligramm degani nol bir gramm nol bir gram degani ya'ni ming milligramm bir gramm ming milligram bir gramm bo'lsa yuz milligramm bu yerdagi nol bir gramm bo'ladi ya'ni 0.1 bir gramm taqsim millilitr santimetr kub bir santimetr kub bir millilitr bo'ladi bir millilitr demak eritmani titri nol bir gramm taqsim millilitr ya'ni har bir millilitr eritmada nol bir gramm tuz bo'ladi temir uch sulfat tuzi bo'ladi konsentratsiyasini mol taqsim disimetr kub hisoblang bir detsimetr kub bu bir litr bir detsimetr kub bir litr endi buni ko'paytiraman ming millilitrga ya'ni bir litrga o'tishim uchun bu yerda chiqadi yuz gramm yuz gramm tuz bo'ladi bir litr eritmada temir uch sulfat tuzini massasini hisoblaymiz temir ikki so to'rt uch to'qson olti ko'paytirilgan uch demak ikki yuzi sakson sakkiz sakso. 270 e like, yuz yetmish plus o'n sakkiz ikki ko'paytirilgan 2 112 bo'ladi bu plus bir demak 12 ni qo'shsam 300 bo'ladi 100 ni qo'shsam 400 bo'ladi demak 400 yuz taqsim mol demak temir sulfatni malyukular massasi 400 yuz taqsim mol endi 100 yuz ni bo'lsam 400 yuz gramm taqsim molga nol mol ekanligi kelib chiqadi 0.25 mol demak modda bor ming millilitrda yoki bir detsimetr okay, kubda de. demak har detsimetr kubda de, nol yigirma besh mol modda bo'ladi nol yigirma besh mol taqsim detsimetr kub degani demak javob s bo'ladi